Bizni sevgimiz bor. To'xta. Ne telefon qilsam olmaysan, SMS yozsam yozmaysan. Gapir. Chunki siz og'zingiz sasiydi. Nima o'zingizga sezilmaydimi? Senga gapiryapman. Yo, menga xiyonat qilib yuribsanmi? Unaqa emas. Ko'zimga qarab gapir. Shuni gapiravering. Ko'zimga qarab gapir. Qo'lingizni olib gapiring. Anta deb turibdilar. Ko'rib qolsalar dabdala bo'ladi. Hadi, hozir borib gaplashaman. Ulug' aka kerakmi? Kerak. Ulug' aka iltimos unaqa qilmang. Qilaman. Ulug' aka. Assalomu alaykum. Xullas, men qizingizni yaxshi ko'raman. Qizim nima deyapti bu? Ada, yaxshimisiz? Gapni burma. Kim bu? Hech qanaqa yomon hid sezmadingizmi? Burnim bitib yotibdi-yu. Qarang, men qizingizni sevaman. Bu ham meni yaxshi ko'radi, to'g'rimi? Adam bilan gaplashavering. Yo'q bola, ko'p gapirma. Umuman gapirmasalar ham mayli. Bunaqa narsalarni kattalar bilan hal qilish kerak. Uydagilaring jo'nat, gaplashamiz. Yes! Xohlasangiz o'zim haqimda gapirib beraman. Ada, nima qildingiz? Burnim bitib yotibdi-yu, mana ochildi. Yoshim 20. Bu eshitmang bularni. Hozir sal hayajonlanyaptilar. Naryoqda gaplashib kelamiz siz bilan. Uydagilarim jo'natadilar. Yo'q, atrofda musorka yo'q edi-yu. Bo'tga meni nima olib kelding? Agar meni yaxshi ko'rsangiz, hammasiga ko'nasiz. Xo'p. Tushunarli. Og'iz hidlanishi ko'pincha tishlarga qoplama и karies sabab paydo bo'ladi. Yo'q-e. Iltimos, gapimni bo'lmay turing. Gap faqat tish yuvishda emas-da, singlim. Tish pastasini ham to'g'ri tanlash kerak. Shaxsan men Spats tavsiya qilaman, chunki bu tishlarni silliq qilib yaltiratadi. Tish qanchalik silliq bo'lsa, hech qanaqa qoplama yig'maydi, og'iz ham hidlanmaydi. Rahmat sizga. Endi faqat shuni ishlatadilar. Tiring ketdi. Bonu rahmat senga. Men sizni yaxshi ko'raman. Mana seni sevaman. Iltimos, shularni ishlating, ertaga bemalol gaplashamiz. Xo'p. Xonim. Bizni sevgimiz